Bugün dünya bo'yicha virusni yuqtirganlar soni 3 milliondan oshdi. Lekin bu haqida aytmoqchi emasman. Men boshqa narsa haqida aytmoqchiman. Bitta virusning massasi hisoblanishicha o'rtacha ekranda ko'rib turgan raqamlaringizga to'g'ri kelar ekan. Ya'ni virgulning orqasida 18 ta 0 bor degani. Agar har bir koronavirus yuqtirgan odam ichida 1 milliard dona virus bor deb hisoblasak, odamlarni zararlagan virusning umumiy massasi 0.3 gramga to'g'ri kelar ekan. Qoyilmisiz? Alloh mana shunday cheksiz qudrat egasi. U yaratgan mahluqotning, ya'ni virusning hatto 1 gram ham kelmaydigan miqdori butun dunyoni uyga qamalib o'tirishga majbur qila oladi. Zotan Alloh cheksiz qudrat egasidir. Ramazon muborak yurtdoshlar. Undan unumli foydalanib qolaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ushbu video ko'pchilikka yetib borish uchun videoga like bosing. Agar like uchun qilingan desangiz, kerakmas.